Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Erkakning qo'rqqani ro'y berdi. Amina Barotovning imtihonidan yiqildi. Mijjalari yoshga to'lgan qiz Ergashga arzihol ham qilmay, yotoqxona tomonga yugurib ketdi. Ergash xunob bo'lgancha qolaverdi. Attang, agar Amina imtihondan o'tganida shu bugun qishloqqa ketmoqchi edi u. Barotov bilan sen o'zing gaplash, deb maslahat berdi Umid. U pulga o'ch deb eshitganman. Dangal gapiraver. Bu ahmoq domla pul masalasida hech nimadan toymasmish. Baqirib bersa-chi? Xavotirlanib so'radi Ergash. Keyin battar qilsa, Amina o'qishdan haydalib ketsa, nafasingni issiq qil. Borib gaplash deyapman-ku. Shartta pul qistir. Domlajon, xizmat bizmat bo'lsa ayting. Biz hamisha tayyormiz degin. Erkash yo'lda Barotovni uzoq poylab turdi. U qorasini ko'rsatguncha nimalar deyish kerakligini o'zicha chamaladi. Domlani bir qo'rqitsammikin deb ham o'yladi. Yoqasidan olib bir ikki silkitsam, Aminaning bahosini qo'yib berar degan xayolga bordi. Barotov Erkashning shundoq yonidan o'tib keta boshladi. Domlaning shashti bosib, Erkash avvalga dovdirab qoldi. Keyin o'zini qo'lga olib, Barotovning ortidan ergashdi. Domla, Domlajon, dedi. Barotov eshitmadimi? Yo o'zini eshitmaganga oldimi indamay ketaverdi. Erkash qadamini tezlatib unga yetib oldi. Assalomu alaykum, Domlajon, dedi tomoq qirib. Sizni bir daqiqaga mumkinmi? Barotov yurishdan to'xtamay ming'irladi. Siz kimsiz? Menga nima deysiz? Nima ishingiz bor? Domlajon, men Samadovman. Oxirgi kursda o'qiyman. Otim Ergash, izoh berdi u. Siz bilan imtihon bo'yicha gaplashmoqchi edim. Men imtihonni ko'chada olmayman. Bir daqiqaga Domlajon, o'zimning masalamda emas. Ikkinchi kursda o'qiydigan Amina Hazratqulova borasida. Barotov to'xtadi. Ko'zoynagi ustidan Ergashga yovqarash qildi. Men sizga nima dedim? Yo yo'l to'sarlik qilmoqchimisiz? Yo'g'e Domlajon, zo'rma-zo'raki kuldi Ergash. Nega yo'l to'sarlik qilarkanman? Nima deysiz? Yon atrofga qarab oldi Barotov. Sizni kim yolladi ayting? Ergash talmosirab javob berdi. Domlajon, meni hech kim yollagani yo'q. Siz bilan Hazratqulova masalasida gaplashmoqchi edim. Bugun imtihoningizdan yiqilgan ekan. Nimani gaplashmoqchisiz? Uning o'zi qani? Sizni yubordimi yo'q? Paydarpay savollarni qalashtirib tashladi Barotov. O'zi g'irt savodsiz, o'qimaydi-yu, dallollarni ishga soladi. Sizni o'sha qiz yolladimi? Nega yollaydi domla? Diqqat bo'ldi Ergash. Men unga shunchaki yordam bermoqchiman. Agar imtihonini qo'yib bersangiz, sizni xursand qilar edik domlajon. Barotov Ergashni hayron qoldirib unga yaqinroq keldi. Xursand qilasiz? Shunaqa hunarim bor deng. Xo'sh o'rtoq talaba, o'sha Hazratqulova sizga kim bo'ladi? Umuman, u shunchaki do'stimning singlisi domla. Akasi iltimos qilgani uchun unga yordam qilmoqchi edim. Qisqasi, yordam bergin, o'zing shinavanda yigitsan, kirishimlisan. Domla bilan gaplash, dedi. O'zingiz tushunasiz domlajon, oxirgi imtihon ekan. Xo'sh gaplashing, qulog'im sizda. Ergash tevarakka qarab olib, cho'ntagidan pul chiqardi. Mana shuni olib qo'ying domla. Barotovning ko'zlari qinidan chiqib ketgudek bo'ldi. Iya, bu nima qilganingiz? Meni kim deb o'ylayapsiz? Kuppa kunduz kuni ko'chada. Ergash yana zo'rma-zo'raki tirjaydi. Ey domlajon, oshing halol bo'lsa ko'chada ich deyishgan. Mana oling. Domla tevarak atrofga qarab oldi-da, xotirjam ovozda dedi. Xo'sh, siz ismingiz Ergash. Ha, Ergash boy dedingiz-a? Esladim, esladim. Imtihonda sizga bitta qo'shimcha savol beruvdim-a? Esimda. Xotiramiz mustahkamda. Xo'sh, o'sha Hazratqulova kimim bo'ladi dedingiz? Hech kim emas. Ha, xizmatdosh do'stimning singlisi domlajon. Qo'limdan kelgancha. Xo'p, unga aytib qo'ying. Ertaga ertalab kafedraga kelsin. Xo'p, domlajon, o'zim olib kelaman. Barotov Ergashga ko'zoynagining ustidan ola qaradi-da, ta'kidladi. Siz kelmang, Ergashboy. Hazratqulovaning yakka o'zi kelsin.
bo'pti xayr. Erkash kayfiyati buzilib yotoqxonaga qaytdi. U og'ir o'ylar girdobida edi. Aminalar turadigan eshikni sekin taqillatdi. Zumrat chiqdi. Amina yig'lab-yig'lab uxlab qolganini aytdi. O'zining xonasida Erkash uzoq vaqt o'ylanib o'tirdi. U Barotov Domlaga to'g'risini aytmaganidan pushaymon edi. Rostdan ham nega aytmadi? Bo'lajak keliningiz desin edi. Endi ertaga nima bo'ladi? Domlaning niyati nima o'zi? Kafedrada hech kim bo'lmaydi. Deyarli hamma ta'tilga chiqib ketgan. Aminani ko'z ostiga olganmikan u? Yo'q, Ergash Amina bilan birga boradi. Ammo Domla injiqlik qilib turib olsa, prinsip qilsa, unga yana baho qo'ymasligi mumkin. Ayniqsa, Ergash Aminaning o'ziga kim ekanligini aytsa, ikki dunyoda ham bahosini qo'ymasa kerak. Nahotki men o'z sevgilimni o'sha ko'zoynakka qo'shqo'llab bersam, dedi siqilib Ergash. U shu o'ylarga g'arq bo'lib uxlab qoldi. Shom mahali boshi loq-loq og'rib ko'zlarini ochdi. Ochdi-yu, shu choqqacha Amina kelib uyg'otmaganidan xafa bo'ldi. Yonidagi karavot bo'sh, aftidan umid haligacha kelmagan edi. Ergash Aminalarning qiya ochiq eshigiga qaramay, xumraygancha yuvinish xonasiga o'tib ketdi. U yerda muzday suvda yuvinib, sal o'ziga kelgandek bo'ldi. Xonasiga qaytishda ham Aminalarning xonasiga qaramadi. U Aminaning kelib xabar olishini kutardi. Yo'q, undan darak bo'lmadi. Ergashning jahli chiqdi. Deraza tokchasiga o'tirgancha tashqariga tikildi. Men Aminani o'ylasam, uning parvosiga ham kelmasam, dedi battar xunob bo'lib. Qanday qiz bo'ldi-ya? Eshik ochilib Umid kirib keldi. Ergashdan nima bo'lganini so'radi. Ergash qo'l siltadi. Umid yelim xaltani ochib, bir shisha aroq va yeguliklar qo'ydi. Ketyapman oshna, dedi u. Bir yuvaylik. Ergashga qolsa ichmagan bo'lardi. Ammo hozir Aminaga achchiq qilib, qo'llarini bir-biriga ishqaladi. Ichiga olov kirgach, dardi hasratini to'kib soldi. Maslahat so'radi. Umid uning ko'nglini ko'tarmoqchi bo'ldi. Bitti imtihon ekan-ku Ergash, jonini olmaydi-ku o'sha domla. Yo'q, bosh chayqadi Ergash. Hammasi mana shu imtihonga bog'liq jura. Agar Amina imtihondan o'ta olmasa, ota-onasi uni shartta erga berib yuboradi. O'zi ularga bahona kerak. Unda olib qochib ket, dedi Umid. Ikkoving gapni bir qil. Olam Guliston, ko'nmayapti-da jura. Necha marta aytdim, meni qon qilib yubordi o'zi ham. Na gapiradi, na ichidagini aytadi. Umid nimalar dedi Ergashning yodida yo'q. U mast bo'lib qolgan edi. Ertalab eshikning taqillashidan uyg'onib ketdi. Tashqarida Amina turardi. Men ketyapman Ergash, dedi u ko'zlarini yerdan uzmay. Yaxshi qoling. Qayerga? So'radi Ergash, garchand savoliga qanday javob olishini bilsa ham. Uyga. Ergashning tilidan istehzoli so'zlar chiqib ketdi. Uyga? Erga tegish uchunmi? Amina unga qoshlarini chimirib qaradi. Lommom demadi. Bila turib ketayotgan ekansiz, erga tegmay nima bo'lardi? Bo'g'riqdi Ergash. Ota-onangiz poylab o'tirishibdi-ku. Ularning ham, sizning ham men bilan nima ishlaring bor? Xuddi kechagidek, yana Aminaning ko'zlarida yosh aylandi. Ikki o'rtada jimlik hukm surdi. Ergash o'zini sal bosib olgan bo'lsa-da, baribir qizdan xafa edi. Ammo Aminaning ahvoli unikidan besh battar. Ko'nglini ko'tarish kerak. Hozir kutib turing, dedi u. Kafedraga boramiz. Domlaga qayta imtihon topshirasiz. Men kecha gaplash. Amina bosh chayqadi. Domlaning niyati boshqa Ergash. U kecha menga muddaosini aytgan. Shuning uchun atayin imtihondan yiqitdi. Ergash bo'shashib qoldi. Amina yoshli ko'zlari bilan tikilib turgani uchun ham u past ovozda dedi. Shunday deng. Keyin jahl bilan eshikka mush tushirdi. Ablah, men qarab turarkanmanmi? Jag'ini ezib qo'yaman. O'zi siz ham nima men? Imtihonga tayyorlansangiz bo'lmasmidi? Barotov sizni savodsiz dedi. Bo'pti, yuring Ergash. Men sizning oldingizda imtihon topshiraman.
ikkovlon bir-biriga churq etmay kafedraga yo'l olishdi. U yerda Ergash noiloj Barotovning huzuriga kirdi. Domla xuddi kechagidek unga ko'z oynagi tagidan g'alati qarash qildi. Ha, bir o'zi qo'rqdimi kelishga? Unda to'rt tomoni qibla. Ketaversan.